Alo. Yaxşı mısınız? İşte mi? Ha, kundaş deyginem şunakı boladı mı? Nige telefonunu uçurup koyduyiz? Hadi işte sinem. İşteman. Şaşmıyor pacan. Bir dertle şeylik. Uyulup mı mı yengilişe? Bu job rekemle uyularım mı? Ha. Siz kim bulasız? O kişiye bir anıma buldu mu? Vay. Ne gibi okuma kılasız? Ular ki gelleri de. Hudu asa ot yokşap. Dipsin yetkendiler. Ah. Bana yendi. Sütke duygen kızı dik. Masakıt yatıp. Men ularga xotini bor erkakka o'xshamaysiz desam, ular menga xotinim tarashiga o'xshab tirishib yotadi. Sen esa chirsillab yonasan, bir quchoq olovni o'zginasan dedilar. Jonginam, kim bilan gaplashyapsan? Voy, Jobirjon akam uyg'ondilar. Keyin gaplasharmiz. Kostyumni cho'ntagida pul bor. O'shani olarsan. Ayol kishi yonish uchun erkakda jillik qursa, jindekkina cho'q bo'lish kerak. Ovozing qursin, kishi. Jobir aka. Baribir o'zimizni joylarimizni manzarasi ajoyib. Havosini aytmaysizmi? Shosalam, senga necha marta aytaman. Axir biz sinfdoshmiz-ku. Aka desang, kesatayotganga o'xshaysan. Ishxonada endi mayli, tushunarli. Hey, yo. Siz meni yo'ldan urmang. Biz ham qo'y ko'rmasak ham, qiy ko'rganmiz. Yaxshi ham sen bor ekansan. Nima qilishni aytmasimdan, nima qilish kerakligini bilasan. Meni ancha erkalatib qo'yding. Aksincha siz meni erkalatib yubordingiz. Oddiy haydovchingizga Matiz sovg'a qilib yubordingiz. O'shanda raqiblarim ichki yuvdi. Bunaqa xotam toylikni hozir boyvachcha akalarim, hatto ukalarga ham qilishmayapti. Sen menga haydovchi emas. Sen meni do'stimsan. Yordamchimsan. Xudo xohlasa, bir ikki rejalar amalga oshsa, senga atalgan boshqa sovg'alarim ham bor. Rahmat aka. Iloyo dunyo turguncha turing. Shunaqa deng. Qachon? Xo'p, tushunarli. Shosalam? Ha?
sen menga ishxonadan bitta mashina chaqir. O'zing uyingdan xabar olib, Xorazmga biletni harakatini qil. Xo'p bo'ladi. Pasportim senda? Ha, menda. Bo'la qol. Xo'p, tezlashtir. Gulchehra? Gulchehra. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Tuzaymisan? Bu senga. Tinchlikmi? Yotibman. Tarashiday tirishib. Bugun ikki kunga Xorazmga uchib ketishim kerak. Narsalarimni tayyorlab qo'y. Men dadamlardan xabar olib chiqay. Keyin birov ishxonaga o'tib kelaman. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, rahmat yanga. O'zingiz tinchmisiz? Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Kecha Jobir akamlar bilan birgamidingiz? Ha. Kechgacha birga edik. Keyin ularni mehmonxonada qoldirib, bir ikki yumushlar buyurgandilar, o'sha ishlar bilan ketdim. Qaysi mehmonxonada qoldilar? Tinchlikmi, yanga? Meni bunaqa savollar bilan qiynamang, iltimos. Bilasiz-ku, men aka bilan bo'lgan bironta narsani hech kimga hech qachon aytmayman. Iltimos. Aytavering, bu gap oramizda qoladi. Quruvchilarda tunadilar. Nega endi? Doim Aziya Toshkentda qolardilar-ku. Sizchi? Siz qayerda tunadingiz? Aziya Toshkentda. Quruvchilarning telefonini bering. Men bunisini bilmayman. Uzr yanga. Yaxshi. O'zim topaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'rta otergovchi, shunday o'tirmaysizmi? Qonun hammaga bir. Marhamat opa. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Ha, ishlarim ko'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hojon yaxshimisizlar? O'zingizlar yaxshimisizlar? Ha, akam yaxshimisizlar? Jobirbek Shomurodov boshqarayotgan korxona xalqimiz uchun kerakli mollar yetkazib beradi. Eng qizig'i shundaki, uni yo'qolgani hokimlikdan uni so'rashgandan keyingina ma'lum bo'ldi. Na otasi, na xotini uni yo'qolgani haqida murojaat qilmagan. Uni ustiga Jobirning rafiqasi o'ta sovuqqon javoblar bergan. Loraxon. Xullas, hammasini boshidan boshlash kerak. Yo'qolgan kuni Shomurodov yoshlik pensionatida dam olayotgan bo'lgan. Savollar bormi? O'ktam Botirovich, kechirasiz. Menimcha, bergan va'dangizni ishingizdan chiqardingizmi deyman? Yana qanaqa va'da? 3 yildan beri har ta'tilda oilaviy dam olgani borishni rejalashtiramiz. Oxirgi jinoiy ishimni boshlaganimda, agar shu jinoiy ishni otsangiz, so'z beraman. Ta'tilingizda sizni bezovta qilmayman degandingiz. Shunga ikki kishilik yo'llanma bilan
Avya chiptalarni olib qo'ygandik. Ha do'stlar. Ammo shunday gap bo'lgandi. Lekin bu ishni Lolaxon eplaydi degandingiz-ku. Ish surilgan sari gapsiz ko'payaveradi. Jobir Shomurodov ishni otsangiz, mukofot tariqasida boshqarmamiz tomonidan eng zo'r oromgohga 2 kishilik yo'llanmani naqd deyavering Lolaxon. Demak, shunaqa deng. Ha, shunday. Mayli, Abdulaka. Siz qolaving, men o'zim. Yordamim kerak bo'lsa, har kuni shu yerdaman. Rahmat. Jobirjon ora-chora biror soatga chiqib kelib turaman. Ba'zida zarur uchrashuvlar bo'lib qoladi deganlarda rozilik bergandim, chunki kasallari og'ir emasdi. Nimadan shikoyat qilardilar? Ozgina asablari charchaganini aytmasak, sog'lom edilar. Juda ham kam suqmaydilar. Birorta kishi bilan sen menga borganliklarini eslolmayman. O'sha kuni shanba edi. Ertalab soat 9:30 larda xonalarga muolaja qilish uchun kirsam, xonalardan chiqib ketgan ekanlar. Shundan keyin ularni ko'rmadim. Assalomu alaykum, otaxon. Va alaykum assalom. Hormang. Keling, qizim. Qishda ham archalarni kessa bo'ladimi? Sovuq urib ketmaydimi? Hech narsa qilmaydi, qizim. Bu archa degan jonivor juda ham beozor o'simlik. Bahorda ish ko'payib, hech narsaga ulgura olmaymiz. Ana shuning uchun ham hozir kesib qo'yapman. Davlatning nafaqasini yeb yotish bizlarga yuqmaydi, bolam. Qarang, bodomlar gullab qoldi. Bu yil bahoram erta keladimi deyman, qizim. Otaxon. Labbay. Bir oy ilgari shu yerda yotib ketgan mana bu kishini tanimasmidingiz? Ye, bu Jobirbek-ku. Nega tanimas ekanman? Bir kun edin, menga Rizamat ota navli uzumni katta boshini olib kelib berdi-da. Nusrat bobo, mana shu navidan ham eking dedi. Ey bolam, ekkanman. Lekin bu bobolar ham hozirgi kunda biznesga o'tib ketgan shekilli. Bir gal echki emar chiqsa, bir gal qizil Husayni chiqadi desam, ey Nusrat ota, men sizga Rizamat ota navining eng aslini olib kelib beraman, deydi Baraka Topkir. Jobir aka, siz bilan bo'lgan suhbatda biron kimsadan noligan yoki biron shubhali gaplarni aytmaganmidilar? Yo'q, bolam. Yo'q. Nuqul hazil mutoyiba qilib, odamlarni kuldirib yurardi. Baraka Topkir. Tinchlikmi, qizim? Tinchlik, otaxon. Tinchlik. Rahmat. Sog' bo'ling. Ilohim, tinchlik bo'lsin, qizim. Hamma sovuqchilik o'sha yo'lning qo'ng'irog'idan keyin boshlandi. Ular meni oyoq osti qilib tashlashdi. Hali u ayol qo'ng'iroq qilardi, hali bu ayol. Avvalgi tergovchiga o'lib ketsa qutulardim degan ekansiz. Men avvaliga ularni bir jazmandan ikkinchisiga o'tib yuribdilar deb o'ylagandim. Mana oradan 1.5 oy vaqt o'tdi. Boshqa ayollar bilan yursalar ham mayli. Faqat uyga qaytsalar bo'lgani. Bolalarim ham dadam qachon keladilar deb qiynab yuborishdi.
Ammo bilasizmi? Shuncha ayollar bilan yursalar ham, ular hech qachon meni haqoratlamaganlar. Hatto qattiq ham gapirmaganlar. Faqat o'sha manjalaqlarning qo'ng'iroqlari. Mayli. Erizni boshqa ayoli bor ekan. Sizga nimaga qo'ng'iroq qiladi? Bilmasam. Ularning telefon raqamlari bormi? Yo'q. Bittasi quruvchilar mehmonxonasidan qo'ng'iroq qilgandi. Quruvchilar mehmonxonasidan? Ha. U mehmonxona qayerdaligini bilmaysizmi? Toshkentda. Siz buni qanday aniqladingiz? Yordamchilari aytgandi. Yordamchilari. Shosalimmi? Ha. O'sha ayol bilan bo'lganlarini aytdimi? Yo'q. O'sha kuni qaysi mehmonxonada tunaganlarini aytdi. Albatta bu ham meni qistovim bilan. Yana bir savol. O'sha ayol sizga oxirgi marta qachon qo'ng'iroq qilganini eslay olasizmi? To'g'risini aytsam, u ayol qaytib qo'ng'iroq qilmadi. Boshqasichi? Boshqasi o'sha kuni 3-4 marta qo'ng'iroq qilgandi. Eriz yo'qolgan kunimi? Ha. Nima degandi? Eringni top ber. Bollardan xabar olmayapti. Bollarimni yeyishiga hech nima yo'qmi? Eringni top bermasang sharmandasin chiqaraman dedimi? Xullas. Xullas telefonimni o'chirib undan qutuldim. Jobirbek, men 5-6 kun dam olib kelaman. Sen meni o'rnimda vaqtincha ish yuritib turasan, dedilar. Biron yangilik bormi? Jobir Shomurodov yo'qolgan kuni siz qayerda edingiz? O'sha kuni men ovga chiqib ketgandim. Avvalgi tergovchiga yozma ravishda ko'rsatma berganman. Jobir Shomurodov Toshkentga borganida doim sizni haydovchi qilib olar ekanlar. Buni biror sababi bormi? Ha, endi menga u bu yumushlarni buyurardilar. Maslahatlashardilar. Ularni boshqa ayollar bilan bo'lgan ishqiy munosabatlari haqida nima deya olasiz? U kishining ayollarini tanimayman. Ha. Axyon-axyonda quruvchilar mehmonxonasida qolib ko'ngil yozib turardilar. Taksi bo! Taksi bo! Kineye kakvarayız.
quruvchilar mehmonxonasini bilasizmi? Ya, kapaxos kelay. Men bilmayman. Bilaman. G'izlat to'bar qilaman. Qani bering. Rahmat. Yuring. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Yo'lda odam aminat, qo'rqmang. Quruvchilar dedingizmi? Ha. Eshitmagan ekanman. Qattaydi? Iye. Bilaman deyotgandingiz-ku. Ha, bilaman. Tushuning. Mehmonxonalar ham qo'shiqchilarga o'xshab ko'payib ketgan. Chalqash tuman o'laman. Mo'ljalini bilarsiz? Choy ichasizmi? Yo'q. Kofechi. Kofe ichasizmi? Yo'q, rahmat. Aytingchi. Siz Jabir Shomurodovni yaxshi tanirmidingiz? Shu qo'li ochiq odam edi. Ko'rsam taniyman. Bir ikkita ishga tashlab ketgan edi shu. U kishini sheriklarini taniysizmi? Bu yerga kimlar bilan kelardi? Mehmonlari? Bilmasam, odlarga bir odam kelardi. O'rta bo'yli, sochlari qoramidi. Haydovchimi, tanishimi bilmayman. Ha, keyin odlarga bir ikkita ayollar ham kelardi. Lekin ularni yaxshi eslab qolmaganman. Biror nima sizga tushsa, qo'ng'iroq qilarsiz. Mayli, mayli. Rahmat. Qiziq. Nega Jabirbek Shomurodov bir sananing o'zida ikki mehmonxonada qayd qilingan? Nega? Ta'ajjub. Xargar Shomurodov aynan shu ayolning navbatchiligida qayd qilingan. Fikrimcha, Shosalim nimandir yashiryapti. Qizig'i shundaki, Shomurodovga sodiq hisoblangan bu shaxs uni xotiniga sirni oshkor etgan. Siz quruvchilar mehmonxonasida tunaganini aytyapsizmi? Ha. U Shomurodovning xotiniga quruvchilar mehmonxonasi haqida gapirmasa ham bo'lardi. Chunki Shomurodovning xotini ularning odatiy mehmonxonalardan surishtirganda ham uni eri Aziya Toshkent ro'yxatidan o'tganligi ma'lum bo'lardi. Va yapoli qozon yapoli ichi qolardi. Balki shoshib qolgandir. Shosalimdan Jabirbek Shomurodovning dushmanlari bormidi deb so'raganimda yo'q, bilmayman deganda. Vaholanki saylovchilar bilan uchrashuvda Samoh Galanovich Jabir Shomurodovning jazmani yozgan xatni yig'ilganlarga o'qib bergan. Bu haqda bilmasligi mumkin emasdi. Xatda nima deyilgan ekan? Uchrashuvda qatnashgan mahalla faoli Ro'zmat akaning gaplariga qaraganda, xatda yozilishicha Jabirbek jazmanlarini aldab, soxta pullar bilan hisoblashgan. Mehmonxonalarda buzuqliklar qilgan. Demak, Shosalim o'z xo'jayinini sharmanda qilgisi kelmagan. Samih Kalonovich yurak xurujidan vafot etgan. Xat ham, xatning muallifi ham noma'lum. Xat Shomurodovni qoralash uchun yozilganmi? Yoki marhum Kalonovichni yoqlash uchunmi? Bu vaziyatga faqat xat muallifi oydinlik kiritishi mumkin. Xo'sh, Sobirova, rejangiz qanday? Shomurodovning uyini va Shosalimni kuzatuvga olish kerak. Men Shosalimni va Shomurodovning xotinini qayta so'roq qilaman. Yana bir jumboq. Nega Shomurodovning otasi bir og'iz ham fikr bildirmayapti? Ismim Tolib. Avval damasi tirichilik qilardim. Shunaqa deng? Ha.
Xo'jayin, bir narsa so'ramoqchi edim. Bu maosh masalasi qanday bo'ladi? Ishga olishayotganda aytmaganmidi? Aytdi-yu. Shu cho'g'ini kamroq aytdi-da. Avval ishxonalarimda xo'jayinni bir og'iz gapi bilan oylikni ko'tarib berishardi. Shunaqa deng. Ha. Mayli o'ylashib boramiz. Rahmat. Hozircha bo'shsiz. Mayli bo'lmasa xo'jayin. Alo. Baxtiyor Hamidovich. Labay xo'jayin. Mendan bemaslahat. Menga yangi haydovchi olibsiz. Asqar akani doktorlar ko'rigidan o'tkazmabdi. Yuragi chatoqmish. Inakin. Tunukuni o'zingiz aytganingizdek Asqar akani o'rniga yo'lni qilib yoshroq haydovchi olish kerakmidi degandingiz. Shunga shu bolani ishga ola qolgandim. Ha, o'zimga aytsangiz, bironta sinashda bolalarni topardim. Buningiz bozor ko'rgan echkiga o'xshaydi-ku. Echkini ham, qo'chqorni ham oyog'idan osishadi. 3-4 kun ishlasin-chi. Ko'ramiz, yoqmasa dumini tugib yuboramiz. Shu ham muammomi? Ha, mayli. Xo'jayin, mumkinmi? Nima gap? Ana bu oldingi shopiriz Jobirbekni xotiniga bozor o'char qilishib yuborgin deganda. Nima qilay? Mayli. Borib yangangga ayt. Meni shosalma kam yubordilar. O bu yumushlaringiz bo'lsa, qarashib turar ekanman degan. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Bo'lmadi. Iya. 5 to'q bilan 47 ni urdingiz, nega bo'lmas ekan? Lekin men faqat 10 ni urardim. O'zi, bu siz to'panchangiz emas. Ko'rib turganingizdek, keyin ishsiz qoldim. Mana shu yerda vaqtincha ishlab turibman. Asqar aka, Shosalim haqida nima deya olasiz? Azali shu odam menga yoqmasdi, Zinob. Biron sababi bordir? Shu turqi yoqmasdi, tamom. Jobirjon, Shosalimga har narsani ishonavermang, desam, Asqar aka, ba'zi bir odamlarning ko'rinishi shubhali bo'ladi. Shosalim beg'araz, ichidagini ustiga chiqaradi, qo'yadi, derdi. Rahmatli. Iya. Xudo asrasin, umring uzoq bo'lsin. Oxirgi marta Jobir Shomurodovni ko'rganingizda biron shubhali narsa sezmaganmidingiz? Yo'q. Mayda chuda olib keldim. Ayolini, bolalarini so'radi. Men sal televizorga tezkorroq o'tirib, ularni ko'rlarini ko'tarish uchun farzandlari bilan shahar aylanganimni aytdim. Birdan qovush tortib qoldilar. Men o'yladimki, oxirgi paytda nima edi, ayollari bilan munosabatlari chatoq bo'lib qolganda, yaralari yangilandi-yov deb o'yladim. Shu payt televizorga qarab, "Padarlanati" deb shartni o'chirib qo'ydilar. Men Jobirbek, tinchlikmi desam, yo o'zim shunday, siz boravering dedilar. Shunda soat necha edi? Soat. Men olardan chiqqanimda 15 dakam. Ha, 15 dakam yetding. Tushunarli. Hozir. Alo. Ravshan. Toshkent bilan bog'lanib. Shoshma. O'sha kuni 12-noyabrmidi? Ha, 12-noyabrdi. 12-noyabr 18:00 dan 19:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'idagi barcha kanallarda translyatsiya qilingan ko'rsatuvlarni yozib olib, menga olib keling. Birpas o'tirsangiz bo'lardi, singlim. Rahmat. Ha, aytmoqchi. Uzilishlardan oldin Jobirbekni chaqirtirdilar. Keyin ikkovlari ancha qolib gaplashishdi. U yigitga bir varaq xat berganlarini ko'rib qoldim. Yigit ketgandan keyin oldilari kirganimda xo'ngrab yig'lab o'tirgan ekanlar. Olamdan o'tganlardan keyin Jobirbekni haydovchisi uyiga ancha meva-cheva tashlab ketdi. Ilojimiz qancha? Thank you.
Nahotki o'g'lingiz taqdiriga befarq bo'lsangiz. Assalomu alaykum, efirda tahlilnoma dasturi. 2008 yilda boshlangan jahon moliyaviy iqtisodiy inqirozi jarayonlari bugun qator davlatlarda resessiya, ya'ni yosh avlod haqida g'amxo'rlik qilish, ularning huquq manfaatlarini himoya qilish jamiyatimiz oldidagi ustuvor vazifadir. Shu boisdan mamlakatimizda bolalarga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Xususan nogironlik va mehribonlik uylarida, maktab va internatlarda, maxsus maktablarda umuman ta'lim tarbiya olish uchun barcha shart-sharoit va imkoniyatlar yaratilgan. Hozir esa ushbu dargohda farzandlari tarbiya topayotgan bir onaning so'zlarini eshitsak. Avvalo mendek kam ta'minlangan ona uchun ikki nogiron farzandlarni davolash va ularni parvarish qilish juda qiyin edi. Bunday imkoniyatlarni ularga men uyda ham yaratib bera olmasdim. Mana qarang ular qanday baxtiyor. Tarbiyachilari ham juda ham xor, ham mehribon. Eng asosiysi men bemalol ishlashim mumkin bo'lyapti. Menimcha bu gaplarimni hamma ota-onalar, ayniqsa yolg'iz onalar tasdiqlashi aniq. Albatta, yosh onalarimizda mehnat qilish imkoniyati paydo bo'lishi ularni hayotda o'z o'rinlarini topishga, kelajakda ishonch ruhini ta'minlaydi. Ularda o'ziga, vataniga bo'lgan ishonch ruhini yanada shakllantirib, mustahkamlaydi. Qarshingizda baland ustunga o'rnatilgan baxt va saodat, iqbol ramzi bo'lgan humo qushi namoyon bo'ladi. Bu afsonaviy qush. Alo. Ha, o'rta prokuror. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tanidingizmi? Ovozingiz ancha tanish. Siz tergovchi Sobirovani eri bo'lsangiz kerak. Mana bu ko'rmanglar. Qoyil. Tosh-posh chiqib qolmasin bolam. Ana oyi, qizingiz bizni unutib desak, tanidi-ya. Nega unaqa deysiz? Nega esdan chiqararkan? Dadasi. Oyim keldilarmi? Ha, xonim. Oyijonim sizni ko'rgani keldilar. Qiz bola onasiga mehribon bo'lardi. Bu qanaq qiz bo'ldi? Onam bormi, yo'qmi? Demaydi ham deyaptilar. Voy bolam, unaqa demadim-a? Bir kamash qo'ying. Ha, Lola? Oyijon? Yaxshimisan qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni uyaltirib kelibsiz-da. Sendan gidan yo'q. Davlatni odamisan. Ish qilib tinch bo'lsanglar bo'ldi. Hay, qizim. Sen ham mundo ertaroq kelsang bo'lardi. Kuyov umridan baraka topsin. Zirvagini tayyor qilib qo'yib. Oyijon, gurchini solaveraymi deb mendan so'rayaptilar. Oyijon, uzr. Ishga berilib ketibman. Hozir yetib boraman. Kuyovingizga go'shakni bering. Hozir. Hey, Mehriddin? Ha, oyi. Bola, siz so'rayapti. Xo'p. Labay? Mehriddin aka. Non qolmagandi. Mabodo siz omadingizmi? Yo'q, olmadim. Oyimlar non, pechenye, mechenye, yana bir dunyo narsa olib keldilar. Dadasi? Labay. Gurchingizni solavering. Men hozir yetib boraman. Xo'p, bo'ladi. Ehtiyot bo'lib kelgin. Xo'p. Labbay dadasi. Adashdim shekilli. Tergovchi Sobirova eshitadi. Men Shomurodovning ayoli Gulchehraman. Ha, Gulchehraxon yaxshimisiz? Tinchlikmi, nima gap? Men haligi xatni topdim. Shunaqami? Juda yaxshi. Hozir kelasizmi? Ha.
Demek, Shomurodov farangizni televizorda ko'rib hayratlangan. Nega? Nega? Farangiz Shomurodovning xotinlardan biri ekani aniq. Lekin Shomurodov farangizni farzandlari borligini bilmagan. O'sha kuni masalaga oydinlik kiritish uchun farangizni oldiga boradi. Xo'sh, keyinchi. To'xta, yana hammasi jigillashib ketyapti. Farangiz Shomurodovning yozmani bo'lsa, nega har safar uni qayd daftarda ro'yxatdan o'tkazgan? Yo'q. Yopishmayapti, o'rtoq Sobirova. Yopishmayapti. Xat anchadan beri kiymagan kostyumlarni cho'ntagida ekan. Sakina Gazayeva. Gulchehraxon, siz ne yerga Jabir Shomurodov yana hammasi yig'ilib ketgan nima daftarda qayd qilingan? Men bilan aloqador qilib o'ynaganman. Siz bundan bexabarsiz, orada hech qanday xabar qolgan yo'q. Qolganda yonimga kelardilar. Nima qilishni bilmasdan mana shu xatni yozishga majbur bo'ldim. Endi Sakina Gazayeva. İsmim shunaqa sovuq bo'ladimi? İsmingga quytirki chiqsin. Yanga, yanga. Amakining mazalari qochib qoldi, yuraklari. Zudlik bilan tez yordam chaqiring. Xo'p. Faqat qimirlatmang. Xo'p, xo'p. Bu Shosal makaning yangi haydovchisi. Dada. Dada, sizga nima bo'ldi? Dada, meni qo'rqitmang. Nima bo'ldi? Ko'kragim qizib ketyapti. Hozir. Dada. Dada, qimillamang. Qimillamang. Mana bu suv iching. Svetofordan o'ngga qayilasizlar. Dada. Navroz ko'cha 16-uy. Bizga nimalar bo'lyapti o'zi? Hech qis yo'q. Ha? Hech qis yo'q. Faqat iltimos. Tezroq yetib kelinglar. O'tib ketadi. Xo'p. O'tib ketadi. O'tib ketadi. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Sizlar chiqib yuringlar, tinchlanganlar yaxshi. Bora qoling. Amaki. Ozgina chidang. Yaxshi, yaxshi. Hozir tez yordam yetib keladi. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Tez yordamni kutib olayman. Siz dadamni oldilarda bo'lib turing. Men hovlida bo'laman. Yaxshi. Sizni Shosalim bilan qanday yaqinligingiz bor? Faqat to'g'risini ayting. Nimalar deyapsiz? Unda keyingi savolimga javob bering. Shosalim bilan Yerizi puli haqida nimalarni gaplashgansiz? Qanaqa pullar haqida gapiryapsiz? O'zingizni o'sarlikka solmang. Gap nima haqdaligini juda yaxshi bilib turibsiz. Bir kuni Shosalim aka bilan bozor qilib yurgandik. O'sha paytda Jobir akam boshqa xotinlarga ham xuddi shunaqa bozor qilib berasmi deb so'ragandim. U kulib, yo'q, pulini beraman dedi. Keyinchi? Keyin. Qancha pul berasiz deb so'radim. Qo'yaversiz-chi yangi. Boyi puli kamayib qolarmidi dedilar. Nega bularni avvalroq aytmagandingiz? Bu gaplar oramizda qolsin degandilar. Bemor shu yerdami? Tez yordam chaqirtirilganmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Holati qanday? Ko'kraklari qattiq og'riyapti. Assalomu alaykum. Keling, doktor. Ha.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shomurodovning otasi infarkt bo'lib qoldi. Klinikaga borib, reanimatsiyaga yotqizib kelyapman. Shuni qo'ng'iroq qilib aytib qo'ysa bo'lardi-ku. Aksiga olib, telefonni zaryadkasi o'chib qoldi. Qorni yemachmi? Judayam. Kiyimingni almashtir. Men ovqat suzaman. Xo'jayin. Kecha Jobir aka otalari infarkt bo'lib qoldi. Tez yordam chaqirib doktorxonaga olib bordim. Yaxshi qipsan. Boshqa xabar yo'qmi? Milisalarni ham gapini eshitib qoldim. Gapir. Nima deyishyapti? Jobirbek o'ldirilgan deyishdi. Nega o'ldiradi? Kim o'ldiradi? Ular uni otasidan gumon qilishyapti. Nega unday fikrga kelishyapti ekan? Umar aka Jobir otasi. Ularni bironta ham savoliga javob bermadi. Unisi manavi kasali. Menimcha, Umar aka esi ham og'ib qoldi-yu. Kecha uni doktorxonaga olib ketayotganda, galna pechkasini yoqmalaring, qishlari ko'chib ketadi deydi. Hozirgi paytda galna pechkasi qoptimi xo'jayin? Yo tovba. Shohsalim aka? Xo'jayin. Kunduz kuni Jobir akani xotinini Umar akani oldiga olib borib kelganimdan keyin qishloqqa borib kelsam maylimi? Tog'am osh beribdilar. Uzoq demasangiz, siz ham yaqinlaringiz bilan o'tsangiz boshimiz osmonga yetardi. Sen bo'lmasa boraver. Mashinani ham olib ketaver. Men o'zim bu yerdagi ishlarni eplayman. Rahmat, xo'jayin. Hey, to'xta. Labay. Mana buni kam ko'rsangiz ishlatarsan. Rahmat, xo'jayin, rahmat. Xo'p, rahmat. Qilich. Ha, aka. Qayerdasan? Kitobdaman. Tez qarshiga yetib kel. Ishlayman? Gap bor. Xo'p. Shosalim Qurbonovich, anavi tergovchi keldi. Mayli, kirsin. Assalomu alaykum. Va alaykum. Keling. Shosalim Qurbonovich. Keling, singlim. Rahmat. Shosalim Qurbonovich. Eshitaman. Samoh Kalonovich ovoza qilgan xatni kim yozgan yoki kim uyushtirgan bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Menga afsuski, xat ham buni biladigan Samoh Kalonovich va Shomurodov ham yo'q.
Haligi hayronman. Xatni Shomurodovning jazmanlaridan biri yozganligi aniq. Tergovga yordam beradigan biror mulohazangiz bormi? Axir siz Shomurodovning eng yaqin odamisiz-u. Nima desam ekan? Ayollarga boradigan bo'lsalar, yaqin joylarga o'zlar borardilar. Mana oxirgi holat. Hech kim qayerga ketganlarini ham bilmaydi. Ha. To'g'ri. Shosalam Qurbonovich, biz arqonni bo'sh qo'yganimizga mendan hech kim shubhalanmayapti deb jinoyat ustiga jinoyat sodir etmoqchi bo'lyapti. Lekin sizning ayblovlaringiz faqat taxminlar. Biz aniq faktlarga suyanamiz. Uni qo'lga olish uchun bizda hech qanday dalil yo'q. Men shu gal Toshkentdan yetarlicha dalillar bilan qaytaman degan umiddaman. Sizdan iltimosim. Toshkent bilan bog'lanib, shahar ichki ishlarining tezkor xodimlari meni ishimga yetarlicha vaqt ajratishlarini ta'minlab bersangiz. Nima qilish kerakligini ularga o'zim tushuntiraman. Ma'qul. Buni hal qilamiz. Sizga nima deb aytardim? Ayol kishiman. Jobirakay ham kelishgan. Boyvachcha qulochi erkak edilar. Shunga haligiday Toshkentga kelsalar birga bo'lib turardik. O'xshamayapti Soliyeva. O'xshamayapti. Nima o'xshamayapti? To'qiyotgan yolg'onlaringiz o'xshamayapti. Nega o'xshamaydi? Bilmadim. Avvalgi uchrashuvimizda siz bilan guvoh tariqasida suhbatlashgandik. Endi protokol asosida so'roq qilyapman. Har bir yolg'on so'zingiz uchun qonun oldida javob berishingiz haqidagi tilxatga qo'l qo'ydingiz, shundaymi? Ha. Endi hammasini bir chekkadan oqizmay tomizmay so'zlab bering. Shosalim bilan aloqangizni, Jabirbek Shomurodovni qanday ilintirganlaringizni, qancha pul undirganlaringizni, xullas, hech narsa esdan chiqmasin. Hatto Sakina ham. Xohlasangiz, men o'zim nima bo'lganini bir boshdan so'zlab beraman. Videolar ishlayapti? Ha, albatta. Yaxshi. Unda boshladik. O'sha kuni sizni televizorda ko'rgan Jobirbek qanchalar ahmoq qilinganini payqaydi. Meni qamashadimi? Sudda qay darajada tergovga yordam berganligingiz albatta inobatga olinadi. Men Shosalim bilan tanishib, bir-ikki uchrashib, donlashib yurdim. Har gal menga anchagina pul berardi. U men uchun bir avliyoga aylandi. Nazarimda, to'shakdan tashqaridagi hamma ishni a'lo bajarardi. Bir kuni u menga yaxshigina pul ishlashi mumkinligini aytdi. Hatto shahardan o'z nomimga kvartira olib berishni va'da qildi.
Jabir akaning xonasiga kirganimizda u kishi shu salomni chaqirtirdilar. Xudo yorlaqab, muxbir singlimiz bizni qarshi shahrimizga bir kelib qoptilar. Ularni ajoyib taomlarimiz bilan siylang. Xo'p bo'ladi. Keyin shahrimizdagi qadamjonlarga olib boring. Xo'p. To'g'risini aytsam, men siz bilan tanishganimdan xursandman. Nasib etsa yana bir bor ko'rishamiz degan umiddaman. Bular mening yordamchim. Ko'nglingiz nima tushsa, nima istasangiz, albatta sizga muhayyo etadilar. Albatta. Bu bilan mendan qutulmoqchi bo'lyapsizmi? Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Menga yurtimizning eng namunali tadbirkorlari haqida maqola yozish topshirilgan. Sizning korxonangiz a'zolari, mehmonlari uchun qurilgan ajoyib dam olish maskaningiz bor deb eshitganman. Men uni dashaga chiqishga ko'ndirdim. Shu salom. Uni sharbatiga kuchli uxlatadigan dorimi? Yo boshqa narsami? Qo'shib ichirib yubordi. Jabir aka uxlab qoldilar. Keyinchi. Keyin. Meni shu salim boshqa xonaga olib kirdi. Hech uni bu ahvolda ko'rmagandim. U meni bo'yinlarimni tishlab, kiyimlarimni yirtib tashladi. Keyin. Jabirni yoqasini yirtib, yuzini timdalashibdi bu yerda. Men uni aytganini qildim. Lekin Jabir aka hech narsani tushunmay yana uxlab qoldi. Gulchehra. Men aralashib qolgan ishimda mi? Oy boshim. Azoyib badanimni zirqirashidanmi bilmadim. Lekin rosti kabi yetlarida. Men sizlarni sudga beraman. Siz kimsiz? Muhbir qiz. Shunchalarim xo'rlaysizmi? Dod soldim. Iltimos qildim. Bu bo'lishi mumkin emas. Ana bu xezalak shosalimni quvib soldingiz. Endi nima qilaman? Nima qilaman endi men? Iflos shosalim bularni hammasini videoga yozib olgan ekan. Keyin menga qo'yib berdi. Manaman degan aktrisalardan zo'r o'ynaganmishman. O'sha kuni Jabir aka menga 15 ming dollar berdi. Shosalim, uyorib beraman. Bahonasi bilan menga 2 ming berib, qolganini olib qo'ydi. 2 oy o'tgandan keyin shu salim Jabir akaga telefon qilib, homilador bo'lib qolibman deyishimni aytdi. Shu salim yana kattagina pul undirgan bo'lsa kerak. Lekin menga 1.5 ming dollar berdi. Men o'shanda Jabir akaga erim o'lgan, farzandim yo'q degandim. Bir kuni internatga bolalarim oldiga borgandim. Deb durustdan intervyu olishdi. Jabir aka ko'rib qolishi chunki ham kirmagandi.
Kechgacha uydan chiqma. Faqat men senga qo'ng'iroq qilganimdan keyingina telefon qilasan unga. Menga yaxshi haq to'lasangiz, sizni qiziqtirayotgan narsalarga oydinlik kiritaman. Va yechimini topish uchun. Uzoq bo'lsam, u yerga siz bilan boraman deysan. U albatta rozi bo'ladi. Shunda qarshiga kirib urishdagi dam oladigan joyingga olib borasan. Tushundingmi? Tushundim. Faqat bir o'zi kelsin. Yaxshi tushundim. O'sha kuni Jobirning xotiniga ham Shohsalimning ko'rsatmasi bilan qo'ng'iroq qildingizmi? Xotin kishining makri 40 tuyaga yuk bo'ladi deyishganida xalqimiz oshirib yuboradi deb o'ylardim. Endi fikrlarim oydinlashyapti. Sizga pul kerak ekan, shuncha masxaravozlikni nima keragi bor edi? Buni Gulchehraxondan so'rang. Qaysi Gulchehra? Xotinim aytyapsizmi? Ha. Xotiningiz Gulchehra. Bu mashmashalarning boshida o'sha suyukli xotiningiz turibdi. Bo'lishi mumkin emas. Isbotla. Mashinaga chiqing. Haydovchi kim? Qo'rqyapsizmi? Oddiy taksichi. Borgandan keyin pulini berib yuborasiz. Qo'rqayotganim yo'q. Juda uzoq yurib olmadingmi xonim? Siz hozir ajoyib manzaraning guvohi bo'lasiz. Ya'ni Gulchehraxon bilan Shohsalimning ishqiy munosabatlarini. Bu bo'lishi mumkin emas. Gulchehra hozir uyda. Doktor, bir dakika. Shohsalim. Ha. Memnun. Endi iskvarlik o'tibsan-da. Maqsading nima? Seni pullaringga ega chiqish.
Seni haram tomoq deyishganida ishonmagandim. Kim aytgandi? Ana va haydovchingmi? Ko'rding. Kattalarning gapiga quloq solmaslik yomon oqibatlarga olib keladi. Mayli. Hozircha seni qo'ling baland ko'rinadi. Men senga va'da beraman, shu gap shu yerda qoladi. Ayt, senga nima kerak? Men aytganingni qilaman. Seyf qayerda? Juda katta narsa talab qilib yubormadingmi? Senga endi hech narsa kerak bo'lmaydi. Bu yerdan tirik chiqmasligingni bilib turibsan. Farzandlaringga ziyon zahmat yetmasin desang. Pullaringni qayerdaligini ayt. Shaytonga do'st bo'libsan-da. Ichingni shunchalar patos boylagan ekan bilmabman. Maraz. Chiro vozingni. Shosalam. Sen tamam bo'lgan odamsan. Ozgina erkaklik g'ururing qolgan bo'lsa ayt. Gulchehraning xiyonati rostmi? Yo'q. Nega yurjaysan? Men shu salin jobirni qo'rqitib pulini olsa kerak debman. Uni o'ldirish mumkinligini o'ylab ham ko'rmagandim. Pullar qani? Kimsiz? Sobirova, prokuraturadan. Men hech qanday jinoyat qilganim yo'q. Iltimos, eshikni oching. Sizga bir ikkita savolim bor. Keling, yaxshimisiz? Marhamat. Yechining, men hozir. Rahmat. Uyingizda kimdir bormi? Yo'q, qarab chiqishingiz mumkin. Uyim besaramjora, bugun kechroq turgandi. Marhamat, oshxonaga yura qoling. Siz o'tirib turing, men kiyinib chiqay. Bemalol. İsmi şarifingiz? Sakina Gazayeva. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, siz O'zbekiston fuqarosi emassiz. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. O'zbek tilida juda yaxshi gaplashar ekansiz. Qayerdan o'rgangansiz? Dadam sobiq ittifoq davrida O'zbekistonda uzoq muddat ishlaganlar. Men ham shu yerda katta bo'lganman. Siz bilan Jobirbek haqida gaplashmoqchi edim. Ha. O'zim ham sezdim. Uni qallobligini. Qallobligini? Ha. Oldimga kelibsizki, bilasiz, men ora-chora erkaklar bilan ko'ngil xushlik qilaman. Umutaxon bilan ham bir-ikki bo'lgandim. Menga bergan dollarlarni bir-ikkitasi soxta chiqqandi. Yaxshiyam dugonam bor ekan.
Bo'lmasa qamalib ketardim. Men ahmoq, uni aytganiga kirib, xotiniga qo'ng'iroq qilib, o'sha o'rlikni, asabini buzib o'tiribman mana. To'xtang, to'xtang. Nima, Shomurodovning o'zi xotiniga qo'ng'iroq qilishni so'raganmidi? Shomurodovingiz yana kim bo'ldi? O'sha Jobirbekda. Xadi? Nima deganda? To'g'risini aytsam, erkakka xos bo'lmagan gaplar. Emushki, xotini hissizmush. Tarashiga o'xshab yotarmush. Xullas, erkakmisan, begona ayol bilan yurganingni xotiningga aytib nima qilasan? Aytingchi. Mana bu xat, siznikimi? Ha. İki kişi kelishdi. Jobir Muttaham bir vijdonli kishini deputatlikdan surib chiqarmoqchi bo'layotgan ekan. Meni ko'rsatmam, adolat topishiga yordam berish mumkinligini aytishdi. O'sha paytlarda meni rosa tuzlagani uchun alamim chiqmasdi. O'ch olish uchun shunday imkoniyat paydo bo'lganidan rosti xursandam bo'ldim. Ular sizni Jobir bilan bo'lgan aloqalaringizni qayerdan bilishibdi? To'g'risi buni o'ylamabman. Menga oldindan 300 dollar pul berishdi. Men shunga surishtirib ham o'tirmadim. Mana bular ichida o'sha kimsalardan birortasi bormi? Yaxshilab qarab ko'ringchi. Mana Umtahamdan boshqasini tanimayman. Bu kishinichi? Birinchi bor ko'rishim. Demak, Shosalim sizga o'zini Jobir deb tanishtirgan. Jobir Shomurodov mana bu kishi. Demak, sizni Jobirning xotiniga qo'ng'iroq qildirgan Shosalim. Xatni yozdirgan ham o'sha. Nega? Ravshanjon, Sakinani uyini nazorat ostiga olamiz. Tushunarli. Alo. Shosalim Qurbonovich. Labay. Siz Sakina Gazayeva haqida biror nima bilasizmi? Yo'q. U kim ekan? Bilishimcha, Shomurodovning jazmanlaridan biri. Endi eshitishim. Mayli. Xo'p, rahmat. Endi u Sakinaningizdan tushadi. Unday bo'lsa, o'rtoq kapitan, siz bilan ish rejasini kelishib olsak. Sakina bilan qiziqishyaptimi? Demak, uni albatta topishadi. Uni mentlar topmasidan yo'q qilish kerak. Tushundim. Hoziroq yo'lga tushinglar. Katta pul va'da qilib shahardan olib chiqib keyin gumdon qilinglar. Xavotir olmang. Shaharda aslo shov-shuv ko'tarmang. Kerak bo'lsa bergan pulimdan avans beringlar. Unaqalar quruq gap kesholmaydilar. Lekin pulni ko'rsatsang ishton bog'lari yechilib ketganini ham o'zlari bilmay qoladi. Xullas, tezlashlaring. Xizmat haqlaring haqida o'ylamanglar. Qancha so'rasang, shuncha beraman. Xo'p bo'ladi, hoja. Eshikni oching. Zo'r ish bor. Xursand bo'lasiz. Kiring. Xo'sh, kimsiz? Nimaga keldingiz? Sizga yog'li ish bor.
Bunda bulas. Yok. Mana bunda bulas. Siz kim yubordi? Shosalim akam. Men ularni tanirganman. Ha, ko'rsangiz taniysiz. Hatto ular avans ham berib yubordilar. Xo'sh. Qachon va nimaga ketamiz? Pastda mashina kutib turibdi. Yaxshi. Men hozir. Siz shu yerda turib turing. Men kiyinib chiqaman. Qimirlama. Qo'lingni qarshilik ko'rsatsa o'zingga yomon bo'ladi. Haydovchini qo'lga olinglar. Tushundim. Og'ayni, Sakinani kutmayapsizmi? Qanaqa Sakina? Qimirlama. O'zingni ko'lga qo'yma. Kimsanlari? Qani boshlang. Qanday o'ldirganingizni iloji boricha uzoqroq tushuntiring. Eshitaman. Shosalim aka. Jayin? Ha, nima bo'ldi? Sakinani Chinoz yo'liga olib chiqib, aytganingizdek qildik. Nima qilding? O'rab gapir. Haligiday gumdon qildik. Ovozing g'alati chiqyapti. Bilmadim. Sovuqqa bo'lsa kerak. Hozirgina ko'mib bo'ldik. Bo'pti, boshqa qo'ng'iroq qilmalaring. Ertaga farangizni oldiga o'tib, suhbatlashlaring. Shubhali narsa sezsang, o'zing bilganingdek ish tut. Dadasi kela qoling, choy tayyor. Vaqtliroq uyg'otsang bo'lmaydimi? Uxlab qopman. Majlisim bor edi. Voy, men qayerdan bilay, shopris kelganiga ancha bo'ldi. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Bandman. Yaxshimisiz, Jobir aka? Sakina. Ha. Sakina man. Arvoh emasman. Shosalim Qurbonovich. Jobir Shomurodovning qotilligida gumon qilinib, hibsga olindingiz. Bu tuhmat. Qimirlamang. Tolib. Kapitan Odilov. Gulchehraxon. Xabaringiz bor. Biz sizni xavfsizligingizni ta'minlash uchun hamda ashyoviy dalil sifatida foydalanish maqsadida uyingizga kuzatuv kamerasini o'rnatgandik. Ha, siz Shosalimni o'g'irlikka tushgandagi yozib olingan video lavhalarini ko'rgandingiz. Tezkor harakatlarimiz tufayli buyumlaringizni saqlab qoldik. Olib ketishingiz mumkin. Men nonkor. Bilar bilmay ularni tirikliklarda qadrlariga yetmadim. Bilib bilmay norim qattiq xafa qildi. Uylardan bezdirdi. Qo'rishmaysiz. O'zimdan qochib qayoqqa boray?
Ayıbımda kandayı yuvay. Geçirin. Geçirin beni dadacığım. Yaşını koklamayın ben. Ben size... gelinmez. Kızım diyeyim ben. Cabır Bey'ine. Ruhunu çırkırtmayı deseniz... bu gapı umuman yapırmayın. Yaxşısı, zürriyotlarını boya getirin. Terbiyeleyin. Bülər, men bilen rahmetli kaynanesi peşine terisiye gelgen. Benim bir ayağım yerde bulsa... Kullas. Olayım bana. Oziz. Lazım topken cahit işledim. Şuna bileyim ki... Şu salam... Ajdodlari shaniga tushgan o'chmas dog' xaramxo'r qora quzg'un.